Всем ассаламу алейкум. Звезды октагона в самолете. У нас полет. Assalomu alaykum barchaga. Ramazon muborak bo'lsin. Kamilga ham sog'liq tilaymiz. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Hammasi chiroyli bo'lishidan umid qilamiz. У нас еще легенда. Assalomu alaykum. Senga chotan Ramazon muborak. Мой король уже Almataga yo'l oldi. Король. Вот королева. Samolyotdan tushib tashlaymiz, a? Uchish balandligi 37 ming fut. Iltimos, xavfsizlik vositasining namoyish qilishiga e'tibor bering. Дамы и господа, мы выполняем Вот рейс король, номер вот король, 165 по королева. маршруту Ташкент, Алматы. Время полета 1 мальчик, час 5 минут, высота полета 37 тысяч футов. Пожалуйста, обратите внимание Летим. на инструкцию Мы в полете, в полете. Полете. Октагон bugun sport batesh. Алматы.